dedim. Aytmasang bironta o'zingdan bilib shu ishni qilmaysan. Meni nima uryapsiz dada? Bordag'ini tez kallangga sko'shtabki. Qachonlarga uchun to'g'asan? Topolmayapman dada. Mana. Dada, paket topolmadim, yo'q ekan. Yo'q ekanmi? Yo'q. Yurchi ha? Shuncha paket nima yeb qo'yibman, buni paket bo'lmaydimi? Och bo'ldingmi? Yo'q dada, ochilmayapti. Ochilmayapti, mana. Hey, odamlar bolalar borki, qo'shib zavod ochyapti. Nega qilasiz? Sen bitta paketni ocholmaysan. Ha? Qachonlarga yechib bo'lasan? Tugilib qolibdi dada. Qanaqa tugilib qolgan? Mana kurmak qilib baylangan, mana. Kurmak qilib baylangan. Ochadigani qani buni? Bola bitta edi, ikkita bo'ldi endi boshimga. Ochilmayapti dada. Nimasini ocholmaysan, bu? Bu lalaku va turistchalik ochib skoch-mukojin izlab yurmaysan. Shunday qilasan, turistlar shunday kiygizasan. Bir razmeri ham bor. Zamonaviy texnologiyalar ishlab chiqarilgan. Namlikda o'tkazmaydi. Eng zamonaviy shu. Miyang tormi yo dutormi? Eshitdim men shu qo'shiqda. Dada, yana nevaralik bo'ldingiz. Bunisi egzak. Qo'yli, paketni ocholmaysiz, skochni ocholmaysiz, lekin buyog'ini qo'yilatasiz. Mayli, hatiyam shuni yeblayapsiz-ku. To'ka bilan gapirib bor. Dada, bu ishlamaydi-yu. Shuni tuzatsang ishlaydi, tuzatsang ko'rsatadi. Eski narsa deb otib yuraversan, uyda nima qoladi? O'xshatasan, ishlatasan, hech bilamas bu. Ertaga mana kim topib keladi bunaqa narsalar senga? Dada, yana nima qilyapsiz? Taqir-tuqir qilib ishlamaydi baribir. Shuni o'xshatib uyga qo'yib qo'ysang, erta hali bir narsanga kerak bo'ladi mana. Tashab jarsa bo'ladi mana. Eskimi tashab jaraversa-da. To'g'ri bo'lsa qada o'tirmay. Mana bu kim juvdi? Siz tuzatgan kirmoshni yuvdi. Men tuzatgan kirmoshin bor atirgana tuzatamiz yana. Dada, bu tuzalmaydi baribir. Yangi olaylik. Yangi olaylik, buni o'zilishmay hal pulni qaydan olasan? Yo'q, pul kerak emas. Seni yenang yeri pul beraman men ularga qilishga, olib kelishga. Dada, bu diskont do'koni. Diskont do'koni barcha filiallarda hozir 0012 aksiyasi ketyapti. Qanaqa u 00? 0012 bu boshlang'ich to'lovsiz, ustamasiz, bitta pasport, bitta plastikka 12 oyga bo'lib to'lasangiz bo'ladi. Qani? Qimmatda bolam, qo'y shu uyda kirmoqni o'xshatib qo'ychi. Dada, yuring ko'rsataman. 4 kunda buzilib o'tirmaymi bu? Buzilmaydi dada. Bu 8 kilolik tashish va kirish mashinasi. 12 oyga 459 mingdan tushadi. Qani? Bu arzon ekan-ku. Ha? Buni yomon katta televizor ekan-ya. Dada, bu Premier 55 talik. Shuni 12 oyga 419 mingdan bo'lib to'lasangiz bo'ladi. Shuncha arzonmi? Ha? Mol Premier xolodilnik rostdan 12 oyga 219 mingdanmi? Ha, undan tashqari Outfit konditsioneri 12 oyga 399 ming so'mdan tushadi. Undan tashqari bu yerda telefonlar ham arzon. Misol uchun, Xiaomi Note 15 telefonini siz 12 oyga 269 mingga olsangiz bo'ladi. Honor X8D telefonini 329 mingdan olsangiz bo'ladi. Maza-yu dada. Bu aksiya qachongacha davom etadi? 11-fevraldan 19-fevralgacha davom etadi. Mana eski narsalar tuzatayotganda o'tibdi-yu, ha? Ha-da. Pul bo'lmasa ham olaversa bo'lagan bu yoqqa. Gavdan. Halol, o'tkir por. Okan bir oq doğumdan sütünlüğü. Dedik aldın siz.